Mening sayyoramni tark etgan kuning bulutga aylandim yog'ib bermoqqa. Sevmading deyishga haqqing yo'q sening. Haqqim bo'lmagandek seni sevmoqqa. Vijdoning gapirsa, hoziroq aytsin. Qadrim huzuringda kulmi, kukunmi? Ichimga har kuni o't ketsa ketsin, ammo qo'llaringdan tutmoq mumkinmi? Qalbing qaroriga shoshilmay tursin. Bir kuni anglaysan barin nihoyat. Seni baxtim deyish bir yoqda tursin. Hatto sog'inmoq ham og'ir jinoyat. Ketib ne ko'ylarga qo'yding, kelib ko'r. Meni qay kunlarda qoldirganingni. Qaraya tuproqni kuydirmasin deb. Yer ham olmayapti o'ldirganingni.